endi trendni aynan grafiklarda ko'rib chiqamiz, qanday holatda bo'lishi mumkinligini. Mana bizda bu yerda Euro 100 parasi bor va bu yerda biz trend shakllanganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Aynan trend pastga qarab shakllangan va yodingizda bo'lsa, agar trend pastga qarab shakllangan bo'lsa, trend chizig'ini biz aynan yuqoridan tortar edik. Mana biz bu yerda bitta maksimum olamiz va pastga qarab harakatlanamiz mana. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, mana trend chizig'ini biz tekis tortganimiz aniq va oxir oqibat nima bo'ldi? Mana bu yerda minimum hosil bo'lgandan so'ng yana bitta maksimum hosil bo'lgan, yana bitta minimum hosil bo'lgan, lekin bu mana bu oldingi minimumni yangilay olmadi. Ya'ni bu minimum pastga qarab ketmadi, yuqoriga qarab harakatlana boshladi va sekinlik bilan ko'rishimiz mumkin, mana bu yerda aynan trend chizig'ini yorib o'tganini va bu minimum ham oldingiga qaraganda balandroq bo'ldi va bu yerda yaqqol guvohi bo'lishimiz mumkin, trend chizig'i yorib o'tildi va narx keskin tarzda o'zgarib, yuqoriga qarab harakatini boshladi. Mana o'rtog'i, trend qanday tartibda ishlaydi? Mana bu yerda ham biz bemalol trend chizig'ini tortib qo'ysak bo'ladi. Mana bu yerda biz yuqoriga qarab tortamiz, chunki agarda narx yuqoriga qarab harakatlansa, biz trend chizig'ini pastdan tortar edik. Shuning uchun ham men aynan pastdan tortdim trend chizig'ini. Endi savol tug'ilishi mumkin, gap yo'q, trend chizig'i pastga kelsa tepadan tortilar ekan, tepaga ketsa pastdan tortilar ekan. Lekin biz aynan bozorga qaysi holatda kiramiz degan savollar uyg'onishi mumkin. Buning uchun biz time frame'imiz mana D1 da turgan bo'lsa, H4 yoki H1 time frame'ga olib olamiz. Ya'ni kichkinaroq time frame'da ko'ramiz. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin o'rtog'lar. Bu yerda biz mana o'sha grafikimizni kattalashtirilgan shakldagi ko'rinishi va aynan bu yerdan biz yana bitta lokalni trend tortamiz. Mana lokalni trend tortamiz va ko'rishimiz mumkin, mana shu trendni yorib o'tdi va naq tepaga qarab ketishni boshladi. Endi bu trendni men aynan yuqoridan pastga tortdim. Bu lokalni trend hisobida. Lekin asosiy trendimiz mana bizani o'rtog'i D1 time frame'da tortganimizda globalni trend bu deyiladi. Bu lokalni trend. Endi bozorga kirish nuqtasini biz qayerdan topishimiz mumkin? Aynan mana shu joydan, ya'ni bitta globalni trend chizib oldik, naq tepaga qarab o'sayotgan edi va shundan so'ng biz aynan lokalni trend tortamiz va bu aynan tendensiyaga misol bo'la oladi o'rtog'lar. Mana ko'rishimiz mumkin. Naq tepaga ketayotgan payti biz aynan pastga ham bitta trend tortdik va aynan mana shu naqni yorib o'tgandan so'ng kirganimizda biz bozorga to'g'ri kirgan bo'lardik va hozir foydada bo'lgan bo'lardik. Lekin misol uchun bu yerda yana bitta ko'rinish, mana bunday ham tortib qo'yish mumkin edi agarda bozor hali bo'lmagan bo'lsa va aynan mana shu joy trend uchun juda ham yaxshi kirish nuqtasi hisoblanardi. Keling boshqa kotirovkada ham qarab ko'ramiz. Misol uchun Bitcoinni. Mana Bitcoin bizda demak D1 ga o'tkazib oldim. 1 kunlik time frame'ga. Mana o'sha joy bor ekan. Demak, ko'rishimiz mumkin, bu trend aynan yuqoriga qarab shakllangan holatini va biz bu yerda nima qilsak bo'ladi? Biz bu yerdan ham aynan trendni qo'llasak bo'ladi va tendensiya bilan o'sha kirsak bo'ladi. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, aynan soyadan tortadigan bo'lsak, mana bu yergacha aynan trend shakllanganini. Mana men minimumdan boshlayman va tortaman mana. Trendni aytgancha idealnisi bo'lmaydi. Biz asosiy e'tibor qaratadigan jihatlarimizni, ya'ni bu yerda biz soyadan tortishimiz yoki tanadan tortishimiz mumkin, lekin mana bu yerda o'zgarishlar ham bo'lishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda daraja hosil ham bo'lgan, ya'ni urving. Shundan so'ng bu yerda yana bitta minimum yuqorida joylashgan va trend o'z yo'lini davom ettirgan. Lekin aynan mana shunday paytda biz bozorda ishlamoqchi bo'lganimizda qanday qilib ishlasak bo'lar edi? Mana bu yerda biz D1 time frame turibmiz. Endi biz buni kichkinashtirib olamiz aynan 1 soatlik time frame'larga. 1 soatlik time frame'ga o'tkazib oldik. Endi o'sha narximizga qaytamiz o'rtog'lar. Mana bizani o'sha narximiz ko'rib turganimizdek, mana o'sha trend, mana global trend bo'lib naq tepaga ketgan ekan. Biz bu yerdan o'sha lokal trendni qidiramiz. Mana bu yerda bir marta keldi, mana bu minimumni hosil qildi va ikkinchi marta maksimum bundan ko'ra balandroq bo'ldi va keyingi minimum deyarli darajada bo'ldi. Va biz qanday qilib bu yerda risksiz kirishimiz mumkin edi o'rtog'lar?
mana bu yerda biz aynan mana shu nuqtani olamiz deb mana bu yerda yana bitta trend tortamiz aynan pastga qarab mana. Pastga qarab trend tortamiz va ushbu trendni yorib o'tgandan so'ng biz bozorga kirishimiz mumkin. Bozorga kirishimiz mumkin. Mana bu tendensiya holati. Ko'rasizlarmi? Bitta katta trend tepaga qarab ketyapti, lekin katta trend tepaga qarab ketishiga qaramasdan biz yana bitta pastga tortib oldik bozordan kirish nuqtasini qidirishimiz uchun va ushbu lokalni trendimiz ani yorib o'tdi va tendensiya hosil bo'ldi, narx yana tepaga qarab harakatlandi. Bo'ldi. Biz mana bitta chiqarib olsak bo'ladi pulimizni. Keyin yana bitta joy qidirishimiz mumkin. Mana bu yerda ham aynan mana shunday tartibda bo'lgan, ko'rishimiz mumkin. Yana bitta trend chizib olamiz va aynan mana shu trendni yorib o'tgandan so'ng bozorga kiramiz. Narx yana tepaga qarab harakatlanganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Mana o'rtog'i, demak, bitta global trend, bu lokal trendlar. Biz aynan mana shu lokal trendlar bilan bozorga kirish nuqtasini qidirdik va mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin, maksimumdan balandroq hosil bo'lgan va bu yerdan ham biz agarda trend tortib ko'rganimizda, masalan, mana bu yerlarga. Bu yerda ham biz mana bu joylardan kirishimiz mumkin edi o'rtacha va bu yerda ham aynan narx tepaga qarab harakatlangan. Va bu yerga kelgan bo'lsak, trendni buzib o'tdi va narx o'zining strukturasini o'zgartirdi, ya'ni bozor pastga qarab ketishni boshladi. Agarda biz mana shu yerdan kirishni nuqtasini qidirishni boshlayotganimizda nima bo'lgan bo'lar edi? Mana bu yerdan biz trend tortgan bo'lar edik. Mana bu trend chizig'ini yorib o'ta olmas edi narx. Yorib o'ta olmagandan keyin bozor narx pastga qarab ketdi. O'rtada mana biz shunday tarzda o'z risklarimizni cheklagan bo'lardik. Mana bu yerda guvoh bo'lishimiz mumkin. Demak, bu global trend, ya'ni katta trend bo'ldi bu narsa. Bu esa o'sha lokal trend bo'lib, bizga tendensiya sifatida xizmat qilmoqda. Endi uyga vazifa nima bo'ladi? 10 ta trend aynan yuqoriga harakatlanganini topish, 10 ta pastga tushganini topish. Va 10 ta pastga tushganini topgandan so'ng yuborsangiz, albatta ularni tekshirib, sizdan ushbu amallar ustida yana ishlaymiz.